Ona tabiatimiz qo'ynida go'zal tabiatimizning, sevimli o'lkamizning qo'ynida ancha yillardan buyon bog'bonchilik ish faoliyatimni olib bormoqdaman. Ona vatanimiz uchun tabiatimizni ko'rkamlashtirish, gullab yashnash uchun o'z hissamni qo'shib kelmoqdaman. Yaqinda bahor faslining arafasida mevali ko'chatlarni, noyob ko'chatlarni o'lkamizga ekib, xalqimizga rizq nasiba bo'lsin degan niyatda ekib berish niyatini boshladim. Shu o'rinda qisqacha bo'lsa-da o'z qo'shiqlarimdan qisqacha namuna sizlar uchun. Tabiat go'zal, olam go'zalim, odamlar ham undan-da go'zal. Tabiatimiz go'zal, ko'rkam, olam go'zal, odamlar go'zalim. Bog'lar borki barpo etsam, tabiatimiz go'zal, ko'rkam, olam go'zal, insonlar go'zal, tabiatimiz go'zal, ko'rkam. Rahmat sizlar.